Bilasizmi, bizadan 1 million so'mga boshdan oyoq kiyinib chiqib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni сдача siga ikkita, uchta narsa ham qo'shib beramiz. Nimaga desanglar, chunki даже bizani kurtkalarimiz atigini 375 mingdan. Qarang, bu kurtkamizni asalligini, qo'llari, manjetlarini аккуратный tikilgan, rosa ham asal turadida. Размер lari bor, bemalol kiyaverasizlar. Mana bunisini xohlasanglar olib tashlasanglar, mana bunaqangi klassический variantda bo'lib qoladi. Hozir judayam mana trendda bo'lgan bomber variant bo'ladi. Xohlasanglar, mana bunisini bunday yig'ib olsanglar ham bo'ladi. Mana yig'ilib kiysanglar bo'ladi. Сетифонка si juda ham qalin qilingan, аккуратный, zo'r materialda, темный синий, серый, qora rangda kelgan. Atigina bo'lsa narxi 375 ming so'm. Agar sizlarga ham arzon narxda, lekin качественный narsalar kerak bo'lsa, bemalol Guvenga kelaverasizlar. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Chilonzor 17, Parlament 3 этаж. Sizlarni Guvenda kutib qolamiz.